Bir odam, deydi, do'stini ziyorat qilishlik uchun ko'chaga chiqdi, u bir qishloqqa ketyapti. Alloh taolo o'sha odamni yo'liga bir farishtani yuborar ekan odam qiyofasida. Haligi farishta so'rar ekan: "Qayerga ketyapsan?" "Ha, bir do'stim bor, o'sha oldiga ketyapman." "Unda seni hojating bormi, ya'ni undan biror narsa istab ketyapsanmi?" "Yo'q." "Qarzing bor, bergani ketyapsanmi?" "Yo'q." "Undan biror narsa talab qilasanmi borsang?" "Yo'q." "A nimaga ketyapsan?" "Man uni Olloh uchun yaxshi ko'raman, ziyorat qilgani ketyapman, boshqa narsa umidim yo'q", desa, odam qiyofasidagi farishta aytar ekan: "Man farishtaman. Sen uni hech narsasiz yaxshi ko'rganing kabi Olloh seni yaxshi ko'rdi", deydi. Sizga hech narsa so'ramasdan keladigan do'stingiz bormi? Hozir shunaqa do'stni eslasak, yig'laymiz, chunki hozir birortasi kelayotgan bo'lsa, o'ylanadigan bo'lib qoldi: nima bo'lyaptiki, nima deyapti. Lekin tangani bu tomoni bor, o'zimiz ham shunaqa do'st bo'lolmayapmizda. Do'stidan shuni talab qilayotgan inson o'zi ham o'sha talabdagi do'st bo'lishi kerakda. Shunaqa do'stimiz bo'lmayaptida, azizlar. Lekin bu dunyoga kelib do'stsiz o'tib ketmaslik kerak, qiyomatlik do'st topaylik. Shunday do'st bo'lsinki, Olloh uchun do'st bo'lsin, sahobalar kabi do'st bo'lsin. كان حلمي في وجودك.